Jonkalar, mana bu kokteyldan keyin bu tugab, endi mana o'tyapman. Yangi olganimni hamma ko'ruvdi, istoriyaga qo'yuvdim. Bananlisi bilan фисташка oluvdim. Endi фисташка li что-то интересный tuyulyapti mazasi. Xullas kalom, shuni olyapman. Ortiqcha вес olganman. Hamma "Voy, keng ko'ylaklarda yurasiz, bilinmaydi" deb, o'zimga bilinadi-da, ozgina вес olganman. O'shanga o'shani yo'qotsam bo'ldi. Menga ja katta вес uchun kerak emas, lekin sizlar katta вес yo'qotmoqchi bo'lsanglar, ichib yursanglar bo'ladi. Bu energiya beradi, hech qanaqa odamni holsiz qilib qo'ymaydi, наоборот, бодрый qilib qo'yadi. Вообще zo'r, o'zini qoshiqchasi bor. 200 yoki 250 millilitriga solasizlar. Bundan mana man suvini kamroq solib, o'zini ham ozgina kamroq solaman. Bir xillar xohlasanglar, o'zinglarni go'dinglarga qarab полный qilib solsanglar ham bo'ladi. Yaxshilab chayqatib ichib olasizlar. Ja o'shanda.